Toshko'chki mahallasida Murod bobo o'g'illari Faxrullo akamiz, Kamol akamizning farzandlari Bilolbek, Hakim Alibeklar ko'p ko'rsin, Ulug'ay Rasululloh qarab kelaver mikrofonga. Olib kelaver mikrofonga. 300 ming so'm solim olasan. Olib kelaver polvon. Tegma jilovga jur, ey. Ey, qizil forma. Qara, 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 qara. Halollaysan, poklaysan polvon. Mahkam o'tiraver polvon. Mahkam o'tiraver. Bo'ldi, seniki halol, tashla shu yerga. Halol. Hali yaqin kelinglar, polvonlar, ot bozor mingan yigitlar, barchangizni maydonga taklif qilamiz. Baloy marramizni polvoni Bulung'ur Kichik Gildondan Nurbek polvon, Nurbek polvon, Gildonni polvon, Nurbek polvon ot. Said Murod polvonni shogirdi Nurbek polvon. Bulung'ur Paxtaboshdan Bozorboy domlani ko'zmunchoq nomzodlari bilan tashladi. Bulung'ur Paxtaboshi Bozorboy domlani ko'zmunchoq nomzodlari bilan Said Murod polvonni shogirdlari omon bo'lsin. Yaqin kelinglar polvonlar, yaqin, ey. Ot mingan polvon Nodir. Haydanglar bu yoqqa yaqinroq. Kelinglar yaqinroq.